Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Do'stlar, boshlagan ishlaringga rivoj. Xo'p, do'stlar, bugungi mavzu metan yoki propan 4-pokoleniyada. Xo'p, mashina o'zidan o'zi siltashida, ya'ni benzinda o'ta silliq yuradi. Gazga olganingizda, katta оборотda ketayotganingizda gazni bossangiz, mashina siltanishi bor sal. Shuni ko'rib chiqamiz hozir. Bunga sabab elektrda porsinkani teshiklari bor, shuni tozalab olish kerak bo'ladi. Hozir buni birma-bir tanishtirib o'taman. Mana bu porsinkada 4 ta shilincha chiqqan bo'ladi. Yo bu yog'ini tozalab olish kerak bo'ladi. Xo'p, buning uchun bizga kerak aytaylik 15 ming so'mga kart beradi. Bu bo'lmasa ham bo'laveradi, o'zini tozalab olsangiz ham bo'ladi, lekin bu ancha effektli, yaxshiroq. Ichidagi nagarlargacha tozalab oladi. Xo'p, bitta kart olasiz 15 ming so'mga beradi. Bu ishlatilgani ham yetadi. Ikkinchi navbatda mana bunday shestogranli ключ kichikrog'i. Bu shestogran nima qayerga tushadi desangiz, bu porsinkaning ichiga tushadi. Shu bilan u tarafini yechib olish uchun bir dona simcha bo'lsa, mabodo yechmasdan tozalaymansangiz, teshigiga tiqib olsangiz ham bo'ladi. Xo'p. Birinchi navbatda qani endi chirog'imiz yonarmikan? Delik mana 4 ta shilincha bo'lsa, buni sekin ehtiyotkorlik bilan sug'urib olamiz. Mana uy sharoitida qilsalar ham bo'ladi bemalol. Mana bu yoqda ham bitta, bu yoqda ham bitta. Mana bunga kichikroq bo'lgan shestogranli ключ tushadi mana. Sanligi bo'ladi. Shu yorlik bilan asta-sekin olamiz. Mana buni ichiga simcha tiqib tozalab olsangiz ham bo'laveradi. Ishlaylarni ham asta-sekin navbat-navbat sug'urib olib, bu yog'i plastmassa korpus bo'lganligi uchun juda qattiq kuch bilan tortmaymiz, asta-sekin aldab-aldab. Shu holatda hozir buni yechish uchun hop. Mana bu shestogran jinday kattalar qiladi bu. Bundan bir razmer kichigi bo'lsa ayni muddo bo'ladi, lekin bizda bundan bir razmer kichigi yo'qligi sababli zvyozdochkali atvirkadan foydalansak bo'ladi. Mana aytaylik, shestogranli ключи zvyozdochkalisi bo'ladi. Buni 20 markada esa shunga birga bir to'g'ri keladi. Mana ichiga tushadi. Asta-sekin buni xohlaganlar yechishni xohlamasangiz, oddiy bitta simcha yoki zubachka yordamida mana buni ichiga tiqib tozalab olsangiz ham bo'ladi. Yechib tozalaganingiz jinday maqsadga muvofiqroq bo'ladi.
uchida ifloslanish. Mana shuni hozir tozalab olamiz. Buni ham 4-inchisi, oxirgisi. Hop, bunga ham shu kapdan foydalanamiz. Sizlarni tozalab artib qaytib qo'yamiz. Tozalab oldik. Inshaalloh, Xudo xolasa ishlarimiz yengil bityapti. Juda qattiq burab olmaymiz. Bu tagiga plastmassaligi sababli o't ketib qolishi mumkin. Xo'p. Xudo xolasa ishlarimiz bitdi. Endi sekin qaytib yig'ib, yurgizib ko'ramiz. Oxirgi jarayonlari mana shlanglar qaytib o'rnatib, yig'ib yurgizib ko'ramiz. Xudo xolasa ancha o'zgarish bo'lishi kerak. İşimiz bitti. Xudo xolasa endi buni hozir yurgizib, sizlar bilan test qilib ko'ramiz. Hop. Yo, bismillah. GPS ulangan. Qani bismillah. Suvcha pirbadalarni almashtirib, siltash yo'qolmagan bo'lsa, mana sizga oddiygina uy sharoitida o'zingiz qo'lingizdan keladigan holatdagi yechim mashinamiz. Yaxshi, Xudo xolasa. Siltalash yo'q, yurish tekis. Xudo xohlasa do'stlar, mana ancha o'zgarish bo'ldi. Videoni foydasi tekkan bo'lsa, yaqinlarga ulashib qo'yasizlar do'stlar. Hammaga rahmat. Bilganlarga eslatma, bilmaganlarga foydali. Yaqinlarga ulashib qo'ying do'stlar. Rahmat.